Assalomu alaykum O'zbek futbolining xulosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. O'zbekiston milliy jamoasi sobiq yarim himoyachisi Odil Ahmedov faoliyatida yuz bergan voqealar tafsiloti bilan o'rtoqlashdi. Jumladan u Orzuning sholli yo'li kitobi sahifalarida 2005-yil Lokomotiv o'rinbosarlari tarkibidan ketib, Nabaxor klubiga o'tmoqchi bo'lganida bir qop pul so'ralganini ma'lum qildi. Dadam bilan Nabaxorga keldik. Ichkarida qora ko'z oynaklik, mo'ylovlik kishi o'tirgan edi. U kishi bilan dadam suhbatlashdi. O'g'lim bir haftadan beri shu yerda ko'rikda, o'tgan yili Lokomotiv o'rinbosarlari tarkibida o'ynagandi. Shunga o'zimizda Namanganda o'ynasinmi degan xayolda edik. Qora ko'z oynakli kishi klub pul bormi dedi. Futbol o'ynashga bir qop pul kerak. Pul bo'lmasa futbol ham o'ynab bo'lmaydi. Bir ahvolda qora ko'z oynakli odamning xonasidan chiqdik. Qora ko'z oynakli kishi men katta futbolga qadam qo'ygan vaqtimda ham rahbar edi. Ayrim jamoalarda murabbiy bo'lib ishladi. Oradan 3 yil o'tib, u odam murabbiylik qilayotgan jamoaga gol urgan edi. Bu kishiga javobim shu bo'ldi. Ishonchim komil, bir qop pul menga o'xshaganlarning ko'pidan so'ralgan. Buncha puli yo'qlar esa futbol maktabidan keyin kirakashlik qilishga majbur bo'lgan, dedi Odil Ahmedov. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Milliy bomdan uzoqlashmang. Siz kutgan va bilishni xohlagan ma'lumotlar hali oldinda. Sog' va salomat bo'ling.